Bir yigit uylanibdi, noz chekaribdi. Go'shangaga kelin bilan kiribdi. Erta bilan tursa kelinni boshi kuyovni oyoq tomonida emish. Ey onasi nima bo'ldi senga bu? Nimaga boshingni mani oyoq tomonimga qo'yib oldingsa? Dadasi noz chekar ekan siz og'zingizni hididan menga oyog'ingizni hidi ma'qulroq ekan degan ekan. A bizlarga Xudo taolo buni azoblagan. Badbo'y sassiq hid bilan hayotga tashna qilgan deb bergan yo'q. Bu seni ayoling, sirdoshing, seni jufting, senga bola tug'ib beradi. Bolalaringni emizib o'zi katta qilib beradi. Pul to'lamaysan, bir so'm pul to'lamaysan. Pishirgan ovqatiga ham, yuvgan kiriga ham, xizmatingga, ota-onangga qilgan xizmati uchun bir so'm oylik olmasdan xizmat qiladi. Deb men senga berdim. Buni urib, xorlab, uni butun sigaret nosoy bilan zaharlanmas, ichib kelib so'kish uchun emas bu senga. Senga ne'mat bu. Tushsiz yashab qo'ydim, bir oy hayoting qanday o'tar ekan. Ishonmasang, xotiningni dadasining uyiga olib qo'y. Bir oy yashab ko'rgin, xotiningsiz buni qadrini o'shanda.